Hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing. Ma'muriy islohotlar doirasida qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida davlat boshqaruvini samarali tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni bilan Toshkent shahar uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bosh boshqarmasi va tumanlar bo'limlari Toshkent shahri hokimligi bo'ysunuvidan qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligi bo'ysunuviga o'tkazilib, Toshkent shahar uy-joy kommunal xo'jaligi bosh boshqarmasi va tumanlar bo'limlariga aylantiriladi. Farmonga ko'ra, shaharsozlik sohasidagi quyidagi toifa mutaxassislarni ularning faoliyat yo'nalishlari bo'yicha har 3 yilda bir marta sertifikatlash tizimi joriy etiladi. Abu Rayhon Beruniy nomidagi UNESCO O'zbekiston xalqaro mukofotini ta'sis etishni qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi prezident qarori bilan mazkur nomdagi O'zbekiston xalqaro mukofoti ta'sis etildi. Mukofot UNESCO bilan hamkorlikda sun'iy idrok sohasida odob-axloqni tartib etish orqali ilmiy muloqotni rag'batlantirishni maqsad qilgan. Chorvachilikda identifikatsiya qilish tizimi va naslchilik sohasini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarorida 25 ta tumanda chorvachilik klasterlari tashkil etilishi belgilandi. Klasterlar go'sht va sut mahsulotlarini yetishtirish, shuningdek, aholidan yig'ib olish, qayta ishlash va tayyor mahsulot shaklida realizatsiya qilish, tayyor oziq-ovqat yem mahsulotlarini ishlab chiqarish va ularni aholiga qulay bo'lgan hududlarda sotish shoxobchalarini tashkil etish, aholi xonadonlariga mahsuldor naslli mollarni yetkazib berish, chorva mollarini so'yish qushxonalari, terilarni qabul qilish va qayta ishlash quvvatlarini ishga tushirish, terini qayta ishlovchi korxonalar bilan birgalikda kooperatsiya asosida teridan tayyor mahsulotlarni ishlab chiqarish yo'nalishlarida ish olib boradi. Chorvachilik klasterlariga 60 million AQSh dollari miqdorida kreditlar ajratiladi. Qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin.